Assalomu alaykum. Efirda bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Temir yo'l transporti barcha davlatlar iqtisodiyotining asosiy qon tomiri hisoblanadi. Bugun uzog'imizni yaqin, mushkulimizni oson qilishda temir yo'l sohasining ham alohida o'rni bor. Mamlakatimizda so'nggi yillarda ushbu sohada amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar o'z samarasini bermoqda. Qolaversa, yurtimiz iqtisodiy ko'rsatkichlarini oshirish, sanoat zonalarini bir-biriga bog'lovchi yo'llar ham ishga tushirilmoqda. Sezganingizdek, ko'rsatuvimizning bir qismida ayni shu yo'nalishda amalga oshirilayotgan yangilanishlar xususida so'z yuritamiz. Temir yo'l transportida yuk tashish bugungi kunda jahon iqtisodiyotida muhim o'ringa ega. Ayniqsa konteyner blok poyezdlari, ekspress poyezdlari dunyo tajribasiga ko'ra tovar yetkazishning eng optimal variantiga aylanmoqda. Mamlakatimiz transport logistika tarmog'ida ham bunga alohida e'tibor qaratilib, kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash borasida islohotlar olib borilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022 yil 28 yanvardagi 60-chi sonli farmonida transport va logistika xizmatlari bozori va infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tomonidan logistika xizmatlari foydalanuvchilariga qulay shart-sharoitlar yaratib kelinmoqda. Joriy yilning iyun oyidan boshlab yük kabul qiluvchilarning potensial talabini inobatga olgan holda Toshkent shahridan Farg'ona vodiysining viloyatlariga ekspress konteyner poyezdlari qatnovi yo'lga qo'yildi. Ushbu ekspress poyezdlarga konteynerlar Toshkent shahrida joylashgan Chuqursoy, Toshkent, Sergeli stansiyalarida ortilib, Farg'ona vodiysining Qo'qon, Rauston, Marg'ulon va Axtachi stansiyalariga 11 soat muddat ichida yetkaziladi. Bugungi kunda O'z temir yo'l konteyner aksiyadorlik jamiyati tasarrufida 20 dan ortiq logistika markazlari mavjud bo'lib, ularda yuklarni ortish, tushirish, o'z manziliga yetkazib berish ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Barcha logistika markazlarida yagona darcha tamoyili asosida ish yuritilishi, shuningdek, bojxona postlari tashkil qilingani tadbirkorlarga hujjatlarni rasmiylashtirish jarayonlarini yanada tezlashtirish imkonini bermoqda. Ushbu bojxona omborida tadbirkorlar bojxona operatsiyalarini shu yerning o'zida amalga oshirish yo'lga qo'yildi. Ilgari ushbu yuklarni ular bu yerga kelgandan keyin sarf-xarajat qilib bojxona omboriga olib borib, bojxona operatsiyalari bojxona omborida tashkil qilinishi kerak edi. Hozirda hamma operatsiyalar shu yerda tashkil qilinyapti. Ekspress poyezdlari kelganda ularning dastlabki ma'lumotlari elektron ravishda bizga taqdim qilinadi hamda bizning dasturlar yordamida elektron tartibda rasmiylashtirib amalga oshiriladi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, og'ir yukli konteynerlarni avtomobilda tashish, yo'llarda tirbandliklarni yuzaga keltirish bilan birga yo'l infratuzilmasining yaroqsiz holga kelib qolishiga ham sabab bo'ladi. Ekspress poyezdi qatnovining yo'lga qo'yilishi bunday holatlarning oldini olish bilan bir qatorda yuklarni tez va sifatli tarzda o'z manziliga yetkazib berishda muhim o'rin tutadi. Hozir davlatimiz rahbari tomonidan chiqarilgan farmon qarorlar ijrosi bo'yicha shu tadbirkorlarimizga yengillik, yuklarni o'z vaqtida yetkazib berish, ularga barcha qulayliklarni yaratish bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshiryapmiz. Shu jumladan shu ekspress poyezimiz Toshkentdan Qo'qon, Marg'ilon, Axtachi, Rostov, Andijon uchastkalari bo'ylab yuklarni o'z vaqtida yetkazib beryapmiz. Bundan tadbirkorlarimiz hammalari mamnun. Bundan tashqari, tadbirkorlarimizni og'ir yengil qilish maqsadida har bitta uchastkamizda yuk mashinalari ham tashkil qilingan. Ularni shu vagonlarda kelgandan keyin konteynerlari joylariga, omborlariga ortib tushirish, yetkazib berish ishlarini amalga oshiryapmiz. Bu ham tadbirkorlarimiz uchun ancha yengillik yaratyapti. Albatta, mijoz o'z uyida o'tirgan holda hujjatlarni onlayn tarzda rasmiylashtirishi, ekspress poyezdi orqali yuklarni tez va qisqa muddatlarda qabul qilib olishi bu ortiqcha ovoragarchilik sarf-xarajatlarning oldini olishga xizmat qiladi. Bugungi kunda biz shu tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Faoliyatimiz davomida transportga kundalik ehtiyoj bizda. Bugungi kunda shu ekspress poyezdi harakati yo'lga qo'yilibdi. Biz uchun bu yangilik bo'ldi. O'rganib chiqsak, juda qulayliklari ma'qul keldi, katta ekan. Narx tomonidan ham bizga ancha qulaylik ekan. Juda vaqtdan yutishda bizga. Keyin yana o'shaligi yo'l xarajati ham yo'q. Yetib kelgandan keyin o'sha kerakli joyimizgacha olib borib, o'zlarini yuklab tushirishlarini ham bajarib olib borib berishyapti.
Juda ma'qul keldi, qulaylik bizga. Tadbirkorlik bilan shug'ullanamiz. Xitoy davlatidan kontinent yuk olib kelinadi. Ondan avtomobillarda, o'sha furalarda foydalanadi. Hozir temir yo'l ekspress poyezdi qo'yildi. Ancha qulayliklar bor. O'zi yuklab chiqarib yuboryapti. Biz Qo'qonda turibmiz. Shaka o'zi olib kelib tushirib, mana kanallardan nima qilib, boshqa mashinalarni ham bor, qo'yib beradi. Vaqtida yetib boryapti. Yana bir qulayligi to'lovlari yaxshi. Ondan avtomobil o'sha transport vositasida olib keltirganimizda sal qimmat bo'lardi. Hozir ancha teng barobarga pastlagan temir yo'l olib kelib berganligi uchun. Joriy yilning dastlabki 4 oyi tahlili natijasiga ko'ra, mamlakatimizga import yo'nalishi bo'yicha qariyb 90 ming dona konteyner kirib kelgan bo'lib, bu o'tgan yilga nisbatan 9,5 ming dona konteynerga ko'payganini ko'rsatmoqda. Ushbu konteynerlarning qariyb 40 mingtasi Chuqursoy, Toshkent, Sergeli logistika markazlaridagi konteyner terminallarida tushirilgan va bulardan 15 mingtadan ziyoda, ya'ni yurtimizga kirib kelgan konteynerlarning 34%ini o'z manziliga yetkazish uchun viloyatlarga avtomashinalarda olib ketilgan. Bu raqamlar respublikamizning barcha viloyatlariga ekspress konteyner poyezdlarini yo'lga qo'yish imkoniyati borligini ko'rsatmoqda. Birinchi bosqichda Farg'ona vodiysiga mana shunday ekspress poyezdlari qatnovi yo'lga qo'yilgan bo'lsa, keyingi bosqichda Samarqand, Jizzax viloyatlariga ham ekspress poyezdlari harakatini yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. Bugun shuni hech ikkilanmasdan aytish joizki, Andijon viloyati sanoat taraqqi etib, ishlab chiqarish quvvatlari ortib borayotgan hudud hisoblanadi. Viloyatga xorijiy investorlarning qiziqishi va mavjud imkoniyatlardan oqilona foydalanishi tufayli yangi yirik ishlab chiqarish quvvatlari barpo etilyapti. Shu bilan birga qator istiqbolli loyihalar o'zlashtirilmoqda. Ta'kidlash joizki, 2022 yil inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb belgilangan davlat dasturlarini ijrosini ta'minlash albatta inson manfaatlari va uning qadrini ulug'lashga qaratilgan. Shu bois ayni paytda viloyatda olib borilayotgan keng ko'lamli yaratuvchilik va bunyodkorlik ishlari odamlarning bugungi kundan rozi bo'lib yashashlariga xizmat qilmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi. Bu borada birgina viloyatning Marhamat tumanida qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Eng muhimi amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar natijasida aholining bandligi ta'minlanishi bilan birga ularning daromadlari ortib borayapti. Marhamat tumanida 2022 yilda 11800 ta ish o'rinlari yaratish belgilangan bo'lib, shu jumladan xizmatlar sohasida 3800 ta ish o'rinlari yaratish belgilangan. Marhamat tumanimizda 2022 yilda 360 ta loyihalarda 3800 ta ish o'rinlari yaratish belgilangan. Shu kunga qadar 158 ta loyihalar ishga tushirilib, 2517 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Jumladan, umumiy qiymati 55 milliard so'mlik ko'ngil ochar maskanlar tashkil etilib, u yerda 10 dan ortiq xizmat turlari tashkil etildi. Natijada 100 ta ish o'rni yaratildi. Bundan tashqari, tumanda o'sha mahallabay tizimini joriy qilingandan keyin tumanimizda 48 ta iqtidorli hokim yordamchilari tanlab olganmiz. Ular tomonidan 5 oy davomida bir qancha ishlar amalga oshirildi. Jumladan, tijorat banklari tomonidan hokim yordamchilari bilan birgalikda 696 ta oilaviy tadbirkorlik rivojlantirish bo'yicha loyihalarga amalga oshirilib, 15 milliardga yaqin bank kreditlari ajratilib, hozirgi kunda ushbu tadbirkorlarimiz oilaviy tadbirkorlik rivojlantirib kelmoqdalar. Ushbu ajratilgan kreditlar ko'proq qismi xizmat ko'rsatish sohasiga yo'naltirilganmiz. Har bir mahallalarda hozir yangi xizmat turlarini joriy qilish bo'yicha xushu hokim yordamchilari tomonidan birga amalga ishlarda olib bormoqdamiz. Tuman markazining arxitektura qiyofasini o'zgartirish maqsadida tumanimizdagi Navruz Muhiyi Mustaqillik ko'chasi 1.2 km joylashgan xonadonlarda 87 xonadonlarda hammasida birinchi qavatini servis xizmat ko'rsatish, ikkinchi qavatini yashash xonadonlari qilib ishlarni olib boryapmiz. Shu kungacha tijorat banklari tomonidan 21 ta xonadonga 3.3 milliard so'm imtiyozli ipoteka kreditlari ajratildi. Bundan tashqari yil yakuniga qadar qolgan xonadonlarni ham qurilish ishlarini yakunlab, natijada 260 ta ish o'rni yaratiladi, 120 ta xizmat servis sohalari bo'yicha shoxobchalar ishga tushiriladi.
Marhamat tumanini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi doirasida joriy yilda umumiy qiymati 480 milliard so'mlik istiqbolli 32 ta loyihalar amalga oshirilishi rejalashtirilgan. O'tgan 5 oy davomida 32 milliard so'mlik 9 ta loyiha ishga tushirildi. Buning natijasida 350 dan ortiq yangi ishchi o'rinlari yaratildi. Shuningdek, 7.8 million dollar xorijiy investitsiyalar kiritilishi natijasida tumanni eksport salohiyati yanada ortdi. Yana bir jihat, tumandagi Alitepa mahalla fuqarolar yig'ini hududida 5 gektar yer maydonida tashkil etilgan yoshlar sanoat va tadbirkorlik zonasida birin-ketin loyihalar ishga tushirilib, yangi ish o'rinlari barpo etilyapti. Marhamat tumanini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish maqsadida 32 ta loyiha shakllantirilgan bo'lib, umumiy qiymati 480 milliard so'mlik bo'lib, ular ishga tushirilishi natijasida 2200 dan ziyod ish o'rni yaratilishi belgilangan. 5 oy davomida 9 ta loyihalar shakllangan bo'lib, ishga tushirilib, 300 dan ziyod ish o'rni yaratildi. Yil yakuniga qadar yana 30 ta loyihamizni ishga tushirib, umumiy ish o'rni 2200 rejalashtirganmiz. Bu korxonalarni ishga tushirilish natijasida 6.5 million dollar eksport amalga oshirilib, 6 ta korxonaga tomonidan 708 million dollar xorijiy investitsiyalar o'zlashtirildi. Bu ko'rsatkichlarni yil yakuniga qadar eksport rejasini 32 million dollarga yetkazilib, xorijiy investitsiyani esa 50 million dollarga yetkazib rejalashtirib olganmiz. Marhamat tumanining yoshlarini ish bilan ta'minlash, tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021 yil 21 aprel kuni 5088 qaroriga asosan Marhamat tumanida 5 gektar yer ajratilgan bo'lib, tumandagi yoshlarni loyihalarni saralab olish natijasida 50 ta loyiha shakllantirildi. Ularning umumiy qiymati 94 milliard so'mlik bo'lib, ular ishga tushirilish natijasida 1050 dan ziyod ish o'rni yaratish ko'zga tutilgan. 5 oy davomida hozirda 15 ta loyihalar ishga tushirilib, 120 dan ziyod ish o'rinlari yaratildi. Hozirda asosan oziq-ovqat mahsulotlari, mebelsozlik, butlovchi qismlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Bu yoshlar tadbirkorlar zonasi joyidan 5 sotik joy olganmiz. Hozirda 1 oy bo'ldi ish boshlandi. 6 ta ish o'rni yaratdim. 2 ta shtampovka press olganman. Bitta 160 tonnalik, bitta 100 tonnalik. Hozirda ishchilarimiz ishlayapti. Hozir Uston Honko qo'shma korxonasiga butlovchi qismni ishlab chiqaraman. Aholi bandligini ta'minlash maqsadida tumandagi Guliston mahallasida o'ziga xos tajriba to'plangan. Ayollar va yoshlarni ishga joylashtirish borasida bo'sh turgan binolarda ishlab chiqarish korxonalari tashkil qilinmoqda. Siz tasvirda ko'rib turgan mazkur mo'jazgina korxona mahallaning o'zidagi tadbirkorning sa'y-harakati bilan ishga tushirilishi bois 50 ga yaqin xotin-qizlar doimiy ish bilan band bo'lishdi. Bekoradik, shu ish bilan ta'minlandik, uyimizga daromad olib kiryapmiz uyda. Biz qatori hamma bekor yurgan ayollar ishlayapti. Yaxshi bo'ldi, ishsiz ayollarni shu tadbirkorlar ancha qo'llab-quvvatlayapti. Hammamiz ish bilan ta'minlanib bundan xursandmiz. 2020 yilda bu yerda 0% miqdorda yerni sotib olganmiz. 2 yil mobaynida ish olib bordik, 750 milliondan ortiq o'z hisobimizdan bo'lgan mablag'ga ushbu korxonani rivojga keltirdik. Hozirgi kunda ishsiz o'tirgan 45 nafardan oshiq ayollarni ish bilan ta'minladik. Ularga oylik maoshlar vaqtida, tushlikda bepul issiq ovqatlar korxonamiz hisobidan, ularni kelib ketishi ham korxonamiz hisobidan mashinalardan ta'minlaganmiz. Korxonani yana ham kattalashtirish, qo'shni davlatlar bilan shartnomalar tuzib, ularga chet ellarga tikilayotgan sumkalarimizni eksport qilishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Yana ham bo'sh ishlar bizda qishloq sharoit bo'lganligi uchun qishloqdagi bo'sh o'tirgan ayollarni ish bilan ta'minlash maqsadimiz. Tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratib berilayotganligi bois ular tomonidan zamonaviy xizmatlar ko'rsatishlar amalga oshirilmoqda. Davlatimiz rahbari e'tirof etganidek, Marhamat tumanida bir emas, ikkita logistika markazi faoliyat ko'rsatmoqda. E'tiborlisi, mazkur logistika markazlari asosan okean orti davlatlariga, Amerika Qo'shma Shtatlari va Kanadaga logistika transport xizmatini ko'rsatadi. Ularning bosh shtab ofislari Illinois hamda New Jersey shtatlarida joylashgan. Hozirning o'zida ushbu logistika markazida 150 nafardan ziyod yoshlar ish faoliyatini olib bormoqda. Thank you sir, have a safe trip. Assalomu alaykum.
Men Hasan va Hilola 1 yildan beri Marhamat logistika markazida o'z ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Men o'zim Oliygoh universiteti talabasiman. Bu yerda biz asosan Amerika Qo'shma Shtatlari aro logistika xizmati, ya'ni yuklarni A nuqtadan B nuqtaga sifatli va mazmunli yetkazib berish xizmatini ko'rsatamiz. Bizda asosan bu yerda ishchilar 72 dan ortiq ishchilar bor. Oliygoh hammasi student, talabalar, ingliz tilini yaxshi biladigan, doim namoyon qilib keladigan bilimli yoshlar o'z ish faoliyatini olib bormoqda. Albatta, lekin ishimdan xursandman. Biz har kunlik qiladigan ishimiz, masalan, yuk olingandan keyin u yukni sifatli va mazmunli yetkazib berish, ya'ni driverlarda qanaqadir muammolar chiqib qolsa, ularni bartaraf etish bizning vazifamiz hisoblanadi. Donalarning munosabati ularga oilaviy budjet tomonidan o'z hissam qo'shyapman. Bundan juda ham xursandman. Kelajakdagi maqsadim o'qishimni tamomlab va shu bilan birgalikda magistraturaga o'qishga kirish va uni tamomlagach ishni davom ettirib, vatanimiz ravnaqiga hissa qo'shish. Davlatimiz rahbarining topshiriqlariga asosan o'tgan yili Marhamat tumani innovatsion hudud deb e'tirof etilgan. Shu bois bu yerda Innovatsion rivojlantirish vazirligi hamda viloyat hokimligi tomonidan Andijon tajriba ko'rgazma maydoni tashkil etilgan. Ko'rgazma maydoni ixtiyoriga 8 gektar yer ajratilib, turli tajribalar o'tkazilmoqda. Shuningdek, olimlar va tadbirkorlar bilan hamkorlikda ishlangan innovatsion g'oyalar qo'llab-quvvatlab kelinayapti. Andijon tajriba ko'rgazma maydoni qator yo'nalishlar bo'yicha ishlarni olib bormoqda. Faoliyatlarimizning bittasi hozirgi kunda dorivor o'simliklarni yetishtirib, uni qayta ishlash. Ikkinchi yo'nalishimiz Andijon tajriba ko'rgazma maydoni birinchi etajiga shopping tashkil qilganmiz. Bu shoppingni qilishimizdan maqsad Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan O'zbekiston hududidagi barcha viloyatlar tadbirkorlarga grantlar ajratib bermoqda. O'sha grantlar ajratilishini hisobiga mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Shu mahsulotlarni O'zbekiston hududiga tatbiq qilish maqsadida shopping tashkil qilganmiz. Bu shoppingda endi fermer xo'jalik, qishloq xo'jalik yo'nalishi, sanoat yo'nalishi, meditsina yo'nalishidagi mutaxassislar jalb qilib, hozirgi kunda seminarlar tashkil qilib, har bir mahsulot tanishtirib o'tyapmiz. Hozirgi kunda Andijon viloyati bo'yicha har bir tadbirkorlarni o'rganib, ularni loyihalarini o'zimizga jalb qilib, ichidagi innovatsiyasini aniqlab, kerak bo'lsa, universitet institutlaridan olimlarni jalb qilib, innovatsion loyihalar shakllantiryapmiz. 2021 yilda 7 ta loyihaga Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan grant ajratib berildi. Farg'ona politexnika instituti tomonidan gidroelektrostansiyasi qurish loyihasi bizga taqdim qilingan hamda 1 milliard so'm miqdorida grant ajratib berildi. Hozirgi kunda qurilish ishlari olib borilmoqda. Bundan tashqari Andijon mashinasozlik instituti tomonidan 3 ta loyiha moliyalashtirilgan institutga. Bular penoblok uskunasini qilib yasab berish loyihasi, chigit quritish uskunasini yasab berish loyihasi. Bundan tashqari yana lemex traktorlarga ishlatiladigan lemex mahsulotini nimasiga kichkina korxonasi qurilyapti. Bu yil 2022 yilga hozirgi holatga 16 ta innovatsion loyiha shakllantirdik. Bundan bittasi moliyalashtirildi. Ipakchilik fermer xo'jaligiga 1 milliard 235 million so'm miqdorida yangi in vitro usulida tutni urug'idan tutni ko'paytirish usulini tashkil qilyapmiz. Hozirgi kunda shu ishlarimiz amalga oshirilib kelinmoqda. Birinchi aytib o'tgan faoliyatimiz bo'yicha dorivor o'simliklarni ekib, uni qayta ishlash bo'yicha mana bizning Andijon tajriba ko'rgazma maydoni balansida 8 gektar ekin yer mavjud. Bundan 25 sotigi Koreya davlat tomonidan innovatsion parnik qurib berilgan. 8 gektar yerimizga dorivor 7 xil turdagi dorivor o'simliklarni ekib parvarish qilyapmiz. Hosilga kirganda uni biz yig'ishtirib farmatsevtika instituti bilan hamkorlikda qayta ishlashni yo'lga qo'yamiz. Ha, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan chuqur islohotlar inson qadrini ulug'lashga qaratilgan. Yangilanayotgan yurtimizda yangiliklar va o'zgarishlar, yaratuvchilik ishlarining barchasi inson manfaatlariga xizmat qiladi. Albatta, aniq maqsadlarga yo'naltirilgan bu boradagi ezgu ishlar qizg'in davom etaveradi. Biz esa xuddi shu nuqtada ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.